Yana bu so'raklar mı? Ulardan qutulish uchun hali ham ko'p vaqt va pulni behuda sarflayapsizmi? Yetar endi. Xo'p shopdan so'raklarni yo'q qiladigan gelga buyurtma bering. So'raklarga qarshi kurashadigan anti-tarakan geli bu 100% so'raklarni o'ldiradigan haqiqiy tuzoq bo'lib, ammo siz va oila a'zolaringiz uchun mutlaqo xavfsizdir. Anti-tarakan gelini bir necha tomchisi bu zarar kunandalardan uzoq vaqt davomida uyingizni xalos qiladi. So'raklarni ko'rgan yoki ularning yashiriladigan joylariga tomchilab qo'ying va chiroqni o'chiring. Anti-tarakan gelining maxsus formulasi ularni magnit kabi o'ziga tortadi. Hech bo'lmaganda bitta so'rak bu gelni tatib ko'rsa, butun uyasiga yuqtiradi. Bir tomchi 1000 ta so'rakni o'ldirishi mumkin. Anti-tarakan gelining ishlashini aniq ko'rsatish uchun biz gelni akvariumning o'rtasiga tomchilaymiz va chiroqni o'chiramiz. So'raklar lazzatlanish uchun mazali taomga darhol tashlanadi. Lekin bir necha soatdan keyin ular qirilib ketadi. Zararli spreylardan foydalanishni to'xtating. Kimyoviy dezinfeksiyani buyurtma qilmang va ularning bug'lari bilan nafas olmang. Uyda yoki idorada, ichkarida yoki tashqarida anti-tarakan geli yordamida jirkanch so'raklardan qutuling. Hozirroq qo'ng'iroq qiling va atigi 99 ming so'mga anti-tarakanga buyurtma bering. Lekin bu hali hammasi emas. Agar siz hozirroq qo'ng'iroq qilsangiz, mutlaqo bepul yana bittasini olasiz. Jonga tegadigan so'raklar haqida abadiy unutish uchun har 2-3 oyda anti-tarakanni ishlatishingiz kerak. Uyingizning bir nechta xonasiga ishlov berish uchun gelning 1-2 tomchisi yetarli. Shoshiling va bitta emas, balki 2 ta anti-tarakan gelini atigi 99 ming so'mga olishga ulguring. Sotib olingan oddiy gellar umuman yordam bermadi. Anti-tarakan gel o'sha zahotiyoq o'z ta'sirini ko'rsatdi va mana 1 oy davomida umuman uyimizda so'raklar yo'q. Uyda so'raklar ko'p edi, lekin hozirdan biz anti-tarakan gelidan foydalanmoqdamiz. Bu so'raklarga qarshi anti-tarakan gellarini tomchilatib ishlatdik va so'raklar bir zumda g'oyib bo'ldi va hozirda faqatgina anti-tarakan gelidan foydalanamiz. Kutmang, hozirroq qo'ng'iroq qiling. Biz buyurtmangizni 2 barobar ko'paytirib beramiz. Anti-tarakan geliga buyurtma bering va ikkinchisini sovg'a sifatida oling. Ha, faqat Xop Shopda. Atigi 99 ming so'mlik 2 ta so'raklarga qarshi gel. Telefon orqali buyurtma bering yoki do'konlarimizdan buyurtmangizni olib keting. Telefon orqali bizning saytimizga 3w.hopshop.uz yoki Telegram kanalimizga tashrif buyuring va albatta siz o'zingiz yoqtirgan mahsulotni topasiz.